Nima uchun kelding musofirlikka? Ha, ichadigan bo'lsang ham bor, shu uyingda ichavermaysanmi? Ha, pul ishlash uchun keldikmi? Ha, bo'ldi, yig'ishtirish kerak ichishni. Ha, ishlashimiz kerak endi. E, ota-enamiz kutib turibdi, ana bolalar kutib turibdi, erta qiz chiqaramiz, yoshimiz ham 40 dan oshdi. Ichishni tashlaylik endi. Bo'ldi endi necha kundan beri ichib ishga ham chiqqanimiz yo'q. E, uyat bo'lib ketdi, xona ham sasib ketdi. Hozir bolalar eshitadi, жалоба qilyapti. Yana nima kerak senga? Qachon tashlaysan ichkilikni? To'xta, bo'ldi. Necha kundan beri o'zi ichib yotibmiz. Necha kundan beri ishga chiqqanimiz yo'q. Ha. Ma. To'xta, bitta shartim bor lekin. Qanaqa? Ertan ishga aniq chiqamiz. Bo'ldi. Bor, olib kel aroqni. Ya tomoq qahrab ketdi. Shuni oldiroq bersang bo'lmaydi. Bor, olib kel aroqni. Hozir olib kelaman, yes qilamanda, dahshat bo'ladi, maza qilaman.